Barchaga salom. Ushbu videoda verifikatsiyaga pasportni yuklash to'g'risida ma'lumot berib o'tamiz. Verifikatsiya bu pasportingizni kompaniyaning saytiga yuklash, ilova orqali yoki brauzer orqali va kompaniyaning xodimlari tekshirishadi. Siz mana shu haqiqiy odamsiz, imini ro'yxatdan o'tgan paytingizda ma'lumotlaringiz to'g'ri kiritganingizda to'g'risida tekshiruv jarayoni desa bo'ladi. Verifikatsiyani как браузердан қилишингиз мумкин, илова орқали қилишингиз мумкин, компьютердан, телефондан фарқи йўқ. Биз ҳозир Арифлим иловаси орқали тушунтириб ўтамиз. Итак, Арифлим иловасига кирганимиздан сўнг ўң қолда одамчани расмига босамиз. Энг пастга тушурганимизда настройки профиля деган жой бор. Ўтга босганимиздан сўнг пастрода ҳужжатлар ва шартномалар бор. У ерга босамиз. И пастда кўриб турганингиздек плюс белгиси бор. Plus belgisini bossangiz siz o'zingizni galereyangizga kirasiz, telefonni galereyasiga kirasiz. Bu yerda любой bitta rasmni men misol uchun tanlab ko'rsataman. Men aslida уже verifikatsiyadan o'tib bo'lganman, shuning uchun pasportimni yuklamayman. Rasm tanlaganingizdan keyin mana bunday rasm paydo bo'ladi. Uni tasdiqlash bosganingizdan keyin bu yerda kutilmoqda status paydo bo'ladi. Bu degani 72 soat ichida kompaniya sizni pasportingizni tekshiradi. Hammasi to'g'ri bo'lsa o'tkaziladi va bu yerda pasportingiz qoladi. Agar kutilmoqda statusi yo'qolib, bo'lmasa даже pasportingiz ham bo'lmasa, demak sizga sizni verifikatsiyangiz rad etildi va pochtangizga, elektron manzilingizga xabar keladi. Agar o'tkazilgan bo'lsa, mana bunday tasdiqlandi degan status paydo bo'ladi. Ya'ni pasportingiz bo'ladi, tasdiqlandi deb yoziladi. Так как men уже verifikatsiyadan o'tib bo'lganim uchun, menda уже tasdiqlandi status paydo bo'ldi.